Choraging 3-4 chiqibdi, sharmandalar. O'zi botanika ma'lum rus tili bilan matematikadan kiradida, yana bolalar o'zlashtirolmayapti deb qo'yadi. Obid, geometriya daftaring qani? Mani? Tarixchi? Mani? Jo'ra, bitta общий sakkizta fanni tutasan e. A, bu ham meniki emas, Noziyni xotira daftari. Uyga vazifa jurnali boshidan, Abdullayev. Obid, nima, sen hech uyga vazifani tayyorlab kelmaysan? Ha, meni familiyam Chedan-ku, men navbatim kelguncha tanaffus bo'lib qoladi. O, ana tanaffus bo'ldi. Обед ga pirani yeymizmi yo ko'chik yeymizmi? E, jo'ralar, обед ga zo'r narsa olib kelganman. Yangi qo'shig'im shohi televotqali yoqsa yoqmasa hamda. O, bitta Niagaran do'shesasidan bo'lganda yomon ketdi. Oh, oh, oh. Obid, одно dagi yurak ovchisi senmisan? Ha, adasini erkasi senmi, Latofat? Ha, друзья tashlab qo'y. Друзья tashiyman, xohlasang bir umr sen bilan yashayman. O, statusli gap bo'ldi-ku. Bolalar, jim o'tiringlar, maktabga komissiya kelgan. Ha, onalarni ko'rsa 9 yildan beri komissiya keldi deb eshitamiz, lekin biror marta o'zini ko'rmadik. Bironta ko'rgan odam bormikan o'zi? Yo, bolalar, keyingi dars jismoniy tarbiya, ketdik, futbol o'ynaymiz. Futbol yo'q. Tashqarida yomg'ir, hamma shashka o'ynaysan. Bolalar, keyingi darsinglar odam anatomiyasi. Ma'lumlaring районо ga ketgan. Ikkita ikkita bo'lib, shovqin qilmasdan sekin chiqib ketinglar. O, mana shu gapni sevaman-da.